Turli soha vakillardan iborat respublika ishchi guruhi yurtimiz bo'ylab yoshlar masalalari va muammolarini o'rganishda davom etmoqda. Bu gal ishchi guruh vakillari Andijon viloyatida bo'ldi. Bugungi kunda viloyatning birgina Buloqbosh tumanida 140 mingga yaqin aholi istiqomat qilsa, ularning qariyb 77 mingi yoshlar ekanligi inobatga olinib, yoshlar haftaligi doirasida bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkalari tashkil etildi. Unda muxbirimiz Temur Malik Vohidov ham ishtirok etdi. Hozir shu haqda. Respublika ishchi guruhining Andijon viloyatiga qilgan tashrifi davomida yoshlarning bandligini ta'minlash maqsadida barcha tuman va shaharlarda bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkalari tashkil etildi. Aksariyat ishsiz yoshlar ayni kunda o'rta ma'lumotli ekanligini hisobga olib, yarmarkalarga xususiy tadbirkorlar ham faol jalb qilingan. Buloqbosh tumanida o'tgan mehnat yarmarkasida yoshlar kelajagimiz davlat dasturi doirasida tumanda ish faoliyatini boshlagan bir nechta tadbirkorlik subyektlari ham ishtirok etdi. Buloqbosh tumanidan Garment Factory Malika MTJ shaklida ro'yxatdan o'tdik 2017 yil may oyida. Yoshlar bizning kelajagimiz dastur asosida 5700 so'mlik dastgoh uskunalar sotib olish uchun imtiyozli kredit oldik 5 yilga 7%lik 70 ta ishchi o'rni yaratildi. Hozirgi kunda bizga 45 ta ayol qizlar ishchilar kerak. Demak, manzilingiz qayerda joylashgan? Manzilimiz Andijon viloyati Buloqbosh tumani, Shohyuzar MFY, Shohimardon ko'chasi 27-uyda joylashgan. Demak, 45 nafar ayol qizlarimiz sizga ish qidirib so'rab borishsa, siz bemalol ularni ish bilan ta'minlay olasiz. Qancha oylik bilan? Bizda ish haqi asosan ishbay, o'rtacha 708 ming so'm. Ish haqi olishadi. Qanaqa ko'nikmalar talab qilinadi ish izlab boruvchilardan? Agar malakasi bo'lmasa, biz bir hafta davomida ish o'rgatamiz. Ustoz shogird qilib, masalan, ustoz biriktiriladi. Shular ish o'rgatishadi. 90lik 527 27 22. 27 22. Ko'rib turganingizdek, tadbirkor agar ish izlovchining ko'nikmasi yo'q bo'lsa, o'rgatamiz ham demoqda. Faqat yarmarkaning o'zidan qaytmay, ayrim ish beruvchilarining korxonalari faoliyati bilan ham yaqindan tanishdik. Tumandagi Antex korxonasi rahbari Sardor Abdurasulov ham ushbu joydagi bo'sh ish o'rinlariga yigit-qizlarni taklif qilmoqda. Demak, manzil va yo'nalish aniq. Buloqboshlik yoshlarni ishga taklif etib qolamiz.